Nimaga uzoqlashib ketdingiz? Nima uchun oldingidaqa mehr yo'q? Nima uchun sizning farzandingiz ajralmoqda? Siri nimada? Munosabatni kelajakki yo'qligini. Ular albatta ajrab ketishi muqarrarligini 4 ta belgisi bor. Birinchisi tanqid. Siz uni tanqid qilasiz. Mana shuni qilib qo'ymading. Eplomading. Qachon eplaysan? Men sendan uni kutganmidim? Men shunaqa yashashni orzu qilganmidim? Qachon ayolligingni namoyon qilasan? O'zi xotinmisan? Bir ish qo'lingdan keladimi? O'zi ermisan? Ta'minlab qo'ya olasanmi? Tanqid bu xuddi siz jarlikka borayotgan yo'l. Jarlikka kelganda esa bitta musht yiqiladi ketadi. Siz va u o'rtada munosabatingiz. Ikkinchi munosabatni yo'q qiladigan qadam sizning yaqiningizni, ayolingizni, turmush o'rtog'ingizni ko'pchilik oldida pastga urish. O'zini oldida emas, ko'pchilik oldida. Juda ham ko'p ayollar aytishadiki, mening turmush o'rtog'im bepinoyday bo'lib turadilar-da, biroq kelganida meni yomonligimni yoki choyni yoki ovqatni janjal qilib qani ovqat deng bunaqa? Nimaga choyni vaqtida olib kelmaysan? Deb o'zini ko'rsatib qo'yadilar, deyshan. Yoki ayollar. Ertalab turmush o'rtog'i ishga ketadi, kechqurun keladi. Va uning o'rtasida mehmonlar kelib qolganda ona, ota shularni ol dedi. Ha, mana shunaqa bu. Shunaqa, endi bildinglar. U men chidayotgan. U men mana shuni shunaqaligini yelkamga ko'tarib, ichimga yutib kelyotgan. Bozorda, do'konda, hey, baxtga, baxtga. Ketorma o'sha yerga, maytda turgan, olamiz hozir, to'laymiz hozir. Uyda bunaqa munosabat yo'q, gaplashgan vaqt yo'q. Lekin ommaning oldida, do'konda, yo'lda o'zini ko'rsatib qo'ygan erkak va ayol. Bu munosabatni teskari burilishi. Va uchinchisi endi agressiya. Har bitta gapdan yomonlik topib turish. Biluvdim shunaqa deyishingizni. So'ragim ham kelmagan edi o'zi. O'zi biluvdim mana shunaqa bo'lishini. Seni mana shunaqa o'zing ko'rsatib qo'yadigan oiladanman deyishingni biluvdim o'zi o'shanda uylangim kelmagan edi. O'zi pastga uradigan nazaringni hozirgacha ko'tarib kela olmayman. O'zi shunaqa nazaring bor sani, bilasanmi? Ne pastga urib qarisan hammani. Men pastga ura olmaysan. Onamni ham, singlimni ham, meni ham. Mana uchinchi munosabatdagi agressiya. Doim nazaridan, qilig'idan, harakatidan ayb qidirish. Munosabatni butkul to'xtashini 4-chi qadam. Endi yomon ko'rish, urishishdan keyin jim bo'lib qolish. Sukunat. Befarqlik. Bitta odam yuribdi. Qo'shnimi u? Bitta odam yotibdi. Qo'shnimi u? Sukunat. Keling, mana shu 4 ta qadamni men sizga sukunat bilan tushuntirib beraman. Birinchi qadam shu insonni itarib yuborish. Tanqid. Ikkinchi qadam siz o'sha insonni hammani oldida
mazza qilishingiz, uni dushmanga aylantirishingiz, orqa qarab olishingiz, sen hech narsaga noloyiq emassan, pastga urish, izza qilish, uyaltirish, aybini oshkor qilish, teskari qarab olish. Uchinchi qadam shu insonga qalbiga, hayotiga musht urish. Uni orzularini, uni harakatini ayblash, uyaltirish, pastga urish, qilolmading deyish, qo'llab-quvvatlamaslik, behurmatlik. Bu faqat mana shunaqa urush emas. Bu o'sha insonni, onasini, otasini, tarbiyasini mush qo'yib urish. Endi bu urushda shu insonni qo'l emas, yuragiga, yuragiga onasi, otasi, tarbiyasi kelib chiqishi bilan yuragiga urish. Bu bir taraflama bo'lmaydi, ba'zan ikki taraflama bo'ladi. Bir-birini yuragiga qon yig'latadigan so'zlar bilan mush uriladi va to'rtinchisi sukunat. Sizam orqaga, men ham orqaga. Sukunat. Ular o'z hayoti, o'z munosabati, o'z o'y-fikri bilan yashashdi. Ularning hayotida hech narsa qolmadi. Birinchi belgisi uzoqlashish, silash, sochini to'g'rilab qo'yish. Bugun chiroyli bo'lib kiyinib keting deb gapirishlar yo'qoldi. Ikkinchi qadamda shu insonni hamma oldida izza qilish paytida, shu insonni ko'rganda nafrat paydo bo'ldi. Haligi narsani eslayverdi. Uchinchisi urush, urush, otasi, onasi hammani aytib yuragiga qo'lingdan kelolmaydi deb sen sirashlar yuragiga xanjar urildi. Bunda shu insonga nisbatan, turmush o'rtog'iga nisbatan dushmanlik paydo bo'ldi. Va to'rtinchisi, ular bir-biriga begona. Keling, munosabatlarni to'g'rilaymiz. Tanqiddan voz keching, o'rniga sizga kerak bo'lgan gapni ayting. Siz uchun kerak bo'lgan maqsadni ayting. Bilasizmi? Men uchun kerak bo'lgan maqsadlardan biz mana shularga erishdik. Bizning farzandimiz bor, bizning uyimiz bor, bizning ishimiz bor. Yana bitta narsani o'ylab yuribman. Mana shunga erisha olamizmikin? Tanqidni o'rniga taklif bering. Ikkinchi munosabat. Siz o'sha insonni nimalardir yoqmayotgan bo'lsa, men mana shunday bo'lishini raza orzu qilyapman deb hangoma, latifa, xursandchilikka yo'ying. Uchinchi, shu insonni kelib chiqishi, shu insonni hayotdagi o'rni, o'qiganligi, o'qimaganligi, bo'yi, basti, didi, farosati o'shalarning ichidan siz nima uchun shu insonni hayotingizda olib qolganingizni ayting. Va to'rtinchisi sukunat o'rniga. Bugun hech nimani hisobga olmagan holda hayotga tabassum bilan qarang. Hech bo'lmaganda shu inson menga tabassum qilyapti deb o'ylasin. Sizning munosabatlaringizdagi yarani bugun malham bilan boyladik. Inshaalloh bu munosabatlardagi yara bitib ketsa va munosabatlar kelajakda yoqimli, siz kutgandek, siz orzu qilgandek holatga kelsin.
bizga murojaat qiling. Oila munosabatlari, ajrim muammolari va er-xotin konfliktlarida Zebun Sahmedova, psixiatr, psixoterapevt va psixolog sifatida va mening jamoamdagi barcha psixologlar sizga yordam beramiz. 95lik 166 26 62 raqamiga murojaat qiling yoki bizning doktorzebunso.uz saytidagi mana shu rasmiy aloqa platformalariga YouTube, Telegram, Instagram, Facebook dan bizni topib xat yozishingiz imkoniyati bor. Albatta, YouTube'ga bugün bitta qizil tugmachani bosishni unutmang. Siz va sizga o'xshagan munosabatidagi qiyinchiligi bor insonlarga foydasi tegsin.